Insonni malaka cho'qqisiga olib chiqadigan eng to'g'ri yo'l bu bilim va tajriba orttirish yo'lidir. Undagi kasbiy mahorat turli bellashuvlarda, ayniqsa an'anaviy yil tanlovlarida yanada yaqqol ko'zga tashlanadi. Ta'kidlash joiz, yilning eng yaxshi tarbiyachisi 2025 kasbiy ko'rik tanlovining viloyat bosqichida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritgan 6 nafar ishtirokchi ana shu haqiqatni yana bir karra ifoda etdi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagog xodimlarining kasbiy bilim va mahoratlarini oshirish, bolalar bog'chalarida tarbiya sifati va mazmundorligini yuksaltirishga qaratilgan tanlovning mazkur bosqichda seminar o'tkazish va ochiq mashg'ulotlar asosida ishlanmalar tayyorlash sharti natijalari bilan tanlovning saralash jarayonlari poyoniga yetdi. G'oliblar aniqlandi. Shu munosabat bilan bugun Namangan shahrida ushbu tanlov g'oliblarini tantanali taqdirlash marosimi o'tkazildi. Tantanani Namangan viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi boshlig'i A'zamjon Isaqov ochdi. U g'olib va sovrindorlarni qizg'in tabrikladi. Keyingi bosqichda qatnashish huquqini qo'lga kiritgan ishtirokchilarga katta ishonch bildirdi. Ularga muvaffaqiyatlar tiladi. Shundan so'ng Namangan shahridagi 6-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari tomonidan ijro etilgan sho'x raqs tadbir davrasida samimiy shukuh olib kirdi. Har yil o'tkazib kelinayotgan yilning eng yaxshi tarbiyachisi kasbiy ko'rik tanlovi bu yil 2025-yilgi tanlovning viloyat bosqichi o'tkazildi. Viloyat bosqichida o'sha 6 ta nominatsiya bo'yicha 60 dan ziyod tarbiyachilarimiz ishtirok etishdi. Tanlovda ular o'zlarining bilim salohiyatini, ijodkorligini, o'zlarining yangi ishlanmalarini ko'rsatib berishdi va ijobiy baholanganlar respublika bosqichiga yo'llanma olishdi. Bu yilgi tanlovimizda o'sha respublika bosqichiga yo'llanma olgan ishtirokchilar o'zlarining yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etish yo'lidagi takliflarni ishlab chiqishdi va taqdimot qilishdi. Bu o'sha asosan bolajonlarimizning ta'lim mashg'ulotlarida foydalangan ko'rgazmalari, o'yinlar va didaktik materiallarni tayyorlab kelishgan ekan. Shularni ko'rib chiqib, hakamlar tomonidan yuqori baholandi. Tadbir so'ngida natijalar ochiqlandi. Unga ko'ra, eng yaxshi direktor o'rinbosari nominatsiyasi bo'yicha Davlatobod tumanidagi 13-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti direktor o'rinbosari Mahliyo Umurzoqova, yilning eng fidokor tarbiyachisi nominatsiyasi bo'yicha To'raqo'rg'on tumanidagi 24-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Dilafroz Abdulboriyeva, eng yaxshi ijodkor ixtirochi tarbiyachi nominatsiyasi bo'yicha Norin tumanidagi 3-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Farog'at Ibragimova, innovatsion va axborot texnologiyalarini qo'llaydigan eng yaxshi tarbiyachi nominatsiyasi bo'yicha Norin tumanidagi 1-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Mastura Xudoyberdiyeva, eng yaxshi eko targ'ibotchi tarbiyachi nominatsiyasi bo'yicha Kososoy tumanidagi 7-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Munibajon G'aniyeva, yangi O'zbekistonda yangi avlod bolalarini ma'naviy kamolotga yetaklovchi eng yaxshi tarbiyachi nominatsiyasi bo'yicha To'raqo'rg'on tumanidagi 7-davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Shahnoza Xo'janazarovalar g'oliblikni qo'lga kiritish bilan birga tanlovning respublika bosqichida qatnashish huquqini qo'lga kiritdilar. Shu tanlovda qatnashni juda ham orzu qilardim. Shu niyatimga yetdim deb o'ylayman. Bolajonlarni juda ham sevaman. Respublika tanlovlarida tumanimizni, viloyatimizni sha'nini olg'a olib chiqishga astoydil harakat qilaman, ishlayman, o'z ustimda ijodkorligimda yanada oshirishga astoydil harakat qilaman. Innovatsion va axborot texnologiyalarini qo'llaydigan eng yaxshi tarbiyachi nominatsiyasida birinchi o'rinni egalladim. Respublikaga yo'llanma oldim. Bu darajaga kelishimga eng menga katta yordam bergan o'zimning onam bo'ladi. Meni orqamda eng katta tog'im shu inson bo'ldi. Shularga rahmat aytib, jamoamizga ham katta rahmat aytmoqchiman. G'oliblar va tanlovning faol ishtirokchilari boshqarma boshlig'i tomonidan maxsus diplom, tashakkurnoma hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Saydolim Abdurahmonov, Farruh Barotov, Akbarjon Mansurov Namangan viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi axborot xizmati uchun maxsus tayyorlandi.